Toshdan ip ishlab chiqarsa bo'ladimi? Karbon tolasidan arzon alternativ mahsulot nima? Metaldan 3 marta kuchli bo'lgan bazaltning asosiy hozirgi va kelajakdagi potensiali qanday? Bu va boshqa savollarga mana shu videoda javob topamiz. Salom do'stlar, men ismim Timur Mamadaminov. Men Bazalt Uzbekistan kompaniyalar guruhining tijorat direktoriman. Kompaniyamiz haqida biroz so'zlaydigan bo'lsam, Bazalt Uzbekistan Markaziy Osiyoda bazalt va umuman olganda kompozit mahsulotlari ishlab chiqaruvchi yetakchi kompaniya hisoblanadi. Kompaniyamiz quyidagi mahsulotlarni ishlab chiqaradi: uzluksiz bazalt tolasi, bazalt fibra, geosetka, bazalt kompozit quvurlari, kompozit armatura, bazalt mineral plitalari, bazalt maydalangan toshi. Bu kanalda biz sizni bazalt va undan foydalanishni texnik va amaliy tomondan ko'rsatib tanishtiramiz. Bazalt nima ekanligi, kompozit atamasi nimani anglatishi, bazalt toshidan nimalar ishlab chiqarsa bo'ladi va qaysi sohalarda qanday qo'llaniladi, bazalt mahsulotlari haqida noto'g'ri fikr va stereotiplar bilan bo'lishamiz. Bazalt o'zi nima? Bazalt juda ham chidamli va mustahkam yer yuzidagi eng kuchli materiallardan biridir. Bazalt qanday qilib bunday noyob xususiyatlarga ega bo'ldi? Keling buni birgalikda aniqlaymiz. Bazalt yerdagi keng tarqalgan vulqon jinsidir. Bazalt yer yuzasida va okeanlar tubida lavaning tez sovishi natijasida hosil bo'lgan. Lavaning yuqori harorati tufayli bazalt yuqori quvvat va issiqlikka chidamlilikka ega. Bundan tashqari, bazalt kimyoviy qarshilikka ham ega. U kislotalar va ishqorlar bilan reaksiyaga kirishmaydi, bu uni ideal qurilish materialiga aylantiradi. Bazalt ham okeanik, ham kontinental mintaqalarda uchraydi va eng keng tarqalgan vulqon jinslari etib tavsiflanadi. Dunyodagi deyarli barcha vulqonlar asosan bazaltdan iborat bo'lib, ba'zi mamlakatlarda 100 minglab kvadrat kilometr maydonni egallaydi. Bazaltning eng keng tarqalgan shakli tarkibidagi silikatlar tufayli quyuq kulrang yoki deyarli qora ko'k rangga ega. Bazalt guruhiga mansub qizg'ish va jigarrang jinslar ham keng tarqalgan. Bazalt hosil bo'lgan silikat birikmalari to'plami olivin, piroksen va plagioklas. Ushbu 3 ta komponent bazalt jinsining tuzilishini, tarkibini, fizik va boshqa xususiyatlarini aniqlaydi. Kimyoviy tarkibi bo'yicha esa bazalt 50% kremniy dioksidi, katta miqdorda alyuminiy, kalsiy, temir va magniy, kichikroq miqdorda esa natriy, kaliy, titanium va fosforlardan iboratdir. Mineral birikmalar shaklida bazalt Mendeleyev jadvalining deyarli barcha elementlarni o'z ichiga oladi. Bazaltning kislotaga chidamliligi kimyoviy xususiyatlarini baholash mezonlaridan biridir. Tog' jinslari eritmalarining yopishqoqligi kimyoviy tarkibiga bog'liq bo'lib, tizimning strukturaviy xususiyatlarini tavsiflovchi kislota ishqor ko'rsatkichlarini hisoblash uchun dastlabki asos bo'lib xizmat qiladi. Bazaltning parametrlari va xossalarini o'zgartirib, ko'rsatilgan fizik kimyoviy xususiyatlarga ega bo'lgan xom ashyoni olish mumkin. Buning asosida ularni qayta ishlash rejimini ham olish mumkin. Shuning uchun turli xil mahsulotlarni ishlab chiqarish imkonini beradi. Bazaltdan foydalanishning birinchi misollaridan biri 15-asrda inklar tomonidan qurilgan Peruning qadimiy shahri Machu Picchudir. Devorlar, poydevorlar va boshqa me'moriy elementlarni yaratish uchun o'sha paytda ham bazaltdan foydalanishgan. Bazaltdan foydalanishning eng mashhur namunalaridan biri bu Pasxa orolidagi haykallardir. Mahalliy aholi bu qadimgi haykallarni yaratish uchun mahalliy bazalt tuzilmalaridan foydalangan. Ular bugungi kunga kelib millionlab odamlarni jalb qiluvchi turistik obyektga aylangan. Bazaltni ishlab chiqarishda qo'llanilishi uchun u bir necha bosqichlardan o'tadi. Bazalt xomashyoni dastlabki tayyorlash birinchi bosqichda bazalt maydalagachlar yordamida 50 mm dan oshmaydigan don o'lchamiga qadar maydalanadi. Bazaltning eritilishi, tolalarni cho'zib olish,
bazaltni eritish 1300 gradusdan yuqori haroratlarda amalga oshiriladi. Tog' jinsi amorf va bir necha kristal fazalardan tashkil topgan heterogen tizim bo'lgani uchun jinsning erishi ma'lum bir harorat oralig'ida sodir bo'ladi. Tolaning sirtini qayta ishlash. Tolalar yuzasiga moylovchi ximik materiallari yoki biriktiruvchi moddalar deb ataladigan maxsus moddalar qo'llaniladi. Moylovchi materiallarning roli bu yerda tolalar yuzasida yupqa plyonka hosil qilishdan iborat bo'lib, u elementar tolalarni birlamchi ipga ulash, iplardan materiallarni ishlab chiqarish va ishlab chiqarish jarayonida tolalarni ishqalanish va yo'q bo'lib ketishidan himoya qilish. Polimer kompozitlarni ishlab chiqarishda polimer biriktiruvchi moddalar bilan antistatik ta'sir va yopishqoqlikni hosil qilish uchun o'zaro ta'sir o'tkazishga yordam beradi. Bir to'plam tolalar moylovchi applikatordan o'tgandan so'ng ular keyinchalik foydalanish uchun bobinalarga o'raladi. Olingan bazalt tolalari to'plami bazalt roving deb ataladi. Hozirgi kunda zavodlarimizda bazalt rovingidan bazalt armatura, bazalt geosetkasi, bazalt quvurlari va bazalt matosi ishlab chiqarilayotgan bo'lsa, umuman olganda bazalt juda ko'p sohalarda ishlatiladi. Masalan, aviatsiya sanoatida bazalt tolali kompozitlar aviatsiya texnikasining ayniqsa muhim kuch elementlari, shu jumladan qanot, markaziy qismi, kil, mexanizatsiya elementlari va boshqa tuzilmalar uchun konstruktiv material sifatida ishlatiladi. Avtomobilsozlik bazalt tolasi yengilligi, mustahkamligi va chidamliligi tufayli avtomobilsozlik sanoatida ham tez yurar poyga avtomobillari hamda ommaviy avtomodellari uchun ham keng qo'llaniladi. Aerokosmik sohasida bazalt tolasi asosida korpus qismlari va interyer qismlari, kosmik kemalar shparlari, bloklararo tuzilmalar va o'tish modullari va boshqa konstruktiv elementlar tayyorlanadi. Shamol energetikasi bazalt tolasida eng ko'p foydalaniladigan istiqbolli va tez rivojlanayotgan sohalardan biridir. Shamol turbinalari aylanuvchi qanotlarni ishlab chiqarishda asosan bazalt kompozitlari qo'llaniladi. Qurilish sohasida bazalt tolalari ustunlar va shiftlarni mustahkamlash, o'ziga xos kuch va kuchlanishning yuqori tezligi tufayli ko'priklar va to'sinlarni mustahkamlash funksiyasini bajaradi. Kemasozlik sohasida kompozit materiallarning noyob xususiyatlari yaxtalar va qayiqlar uchun yuqori quvvatli yengil korpuslarni ishlab chiqarish imkonini beradi. Bosim silindrlari yuqori bosim ostida siqilgan gazlar uchun silindrlarni ishlab chiqarishda minimal og'irlik xususiyatlariga ega yuqori darajadagi quvvatni ta'minlash uchun kompozit bazalt tolali materialdan tayyorlangan qobiq qo'llaniladi. Meditsina sohasida bazalt tolasi implantlar, protezlar ishlab chiqarish uchun keng ishlatiladi. Chunki bu material juda bardoshli, toksik emas va allergik reaksiyaga olib kelmaydi. Dizaynda bazalt tolali matolar ajoyib ko'rinishi, mustahkamligi, kengligi va murakkab geometriyaga ega mahsulotlarni yaratish qobiliyati tufayli dizayn sohasida ham faol qo'llaniladi. Sport va sport anjomlarini ishlab chiqarishda ultra yengil velosipedlar, chang'ilar, tennis raketkalari, hokkey va golf tayoqchalari bazalt tolali kompozitlar asosida ishlab chiqariladi. Bazalt o'zining analoglaridan narx va sifat ko'rsatkichlari bilan ustun, shuning uchun uni ishlatish dunyo bo'ylab juda tez tarqalyapti. Qo'shimchasiga bazalt texnik xizmat ko'rsatish va ta'minlash xarajatlarini sezilarli darajada kamaytiradi. Ushbu materialdan tayyorlangan mahsulotlar juda kuchli va bardoshlidir. Ular tashqi omillar ta'sirida amalda eskirib yo'q bo'lib ketmaydi. Bu shuni anglatadiki, siz boshqa materiallarga qaraganda tez ta'mirlash va almashtirishga pul sarflashingiz shart emas. Video lavhalarimizning birinchi soni o'z nihoyasiga yetdi. O'ylashimcha, bazalt haqida fundamental ma'lumotlar oldingiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.